folklor shunos olim Mamatqul Jo'rayev xotirasiga bag'ishlanadi. Bugun qaysi sohani olmang, unda o'ziga xos o'rin egallagan va o'z o'rnida qilgan mehnati yu mashaqqatlari evaziga ulkan obro' e'tiborga loyiq deb topilgan jonkuyar va zahmatkash insonlar uchraydi. Ijodiy portretda o'zining butun umrini yurtimizdagi yaratilgan boy nomoddiy madaniy meros an'analarini o'rganishga, o'zbek folklorshunosligi ilmini yanada rivojlantirishga, shu asosda barkamol avlodni tarbiyalash ishiga bag'ishlagan taniqli olim, filologiya fanlari doktori, professor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi marhum Mamatqul Jo'rayevning ko'pchilik yoshlarga o'rnak bo'larli serqirra ilmiy ijodiy hayotini yuqoridagi fikrimiz dalili sifatida keltirish mumkin. Ha, bunday ulkan iste'dod egalari endi o'tgan zamonda, ya'ni edi deya eslanishi, tilga olinishi, uning yaqinlari qatori shu soha egalarining barchasi uchun og'ir. Bugun marhum olim yaqinlari, safdosh hamkasblari, shogirdu ustozlari tomonidan chuqur armon va hasrat bilan yodga olinadi. Ustoz Mamatqul akani birinchi bor ko'rganimda hali yosh bola edim. O'sha davrlarda ular o'zi adamga shogird bo'lib kelganlar. Buni qarangki taqdir taqozosi bilan ustozimga men shogird bo'ldim. Ustozimiz o'zi hammaga birdek munosabatda bo'lardilar. Hammaga mehribon, hammaga yordam, qo'llaridan kelgancha yordam bergandi hammamizga ham. Masalan, shu ilk bor ilmiy ish qilaman deb shu institutga kelgan paytimda ham ustozim shu maslahatlari bilan mavzuni olganman. Juda yaxshi fikrlarni bergandilar. Arxivga olib kirib birma-bir hodizarif shu yiqqan papkalari bormi, hujjatlari bormi? Xalq og'zaki ijodi namunalarini birma-bir ko'rsatib tanishtirganlar. Shu institutimizda katta bir folklor arxivi bor. U folklor arxivida kimki kelsa foydalanish uchun hammaga birdek yordam berganlar arxivdan foydalanishga. Hodizarev shu xalq og'zaki ijodi namunalarini nashrga tayyorlash prinsipini boshlab bergan bo'lsalar, mana shuncha vaqtdan beri shunchaki olimlar hamma ustozlar shu prinsip asosida ishlaymiz hozirgi kungacha. Mamatqul Jo'rayev endi bu prinsipni juda qattiq ushlab olganlar. Birinchi shu prinsipdan chiqmaslikni ma'qul ko'rardilar. O'zlarini uslublarini hech qachon sir saqlamas edilar. O'zlarini ishlash uslublarini bizga baham ko'rardilar, do'stona maslahatlarni berardilar. Domlani yana bitta juda ham menga yoqadigan bir xislatlari bor edi. Ustoz juda ham sodiq do'st edilar. Agar qanaqadir bir muammoingiz bormi yoki bir qanaqadir bir yo'lingizda bir odamda bo'ladi-ku, kunni 15 oyni 15 yorug' 15 qorong'i deganday boshingizga qanaqadir bir sezilmas, ko'rinmas bir tashvish tushib qolganda ham domlaga kelib aytsangiz, domla o'tirib albatta vaqt ajratardilar. Juda ham chiroyli suhbatdosh edilar. O'zbek folklorshunosligida o'ziga xos maktab yaratgan folklorshunos olim professor Mamatqul Jo'rayev menga 16 yil davomida qarib ilmiy rahbarlik qilganlar. Mehri quyosh kabi o'ta bir mehrli inson edilarki, u kishini yo'qotish juda ham katta bir fojia bo'ldi biz uchun. Yaqinlari mana o'sha shogirdlari orasida haligacha o'sha bu narsa pasaygani yo'qda, bu og'riqlar pasaygani yo'q. Ustozimiz hammamizni birlashtirib, o'sha ayniqsa biz tushlik paytida hech qachon tashqarida tushlik uchun chiqmaganmiz. O'sha tushlik paytida bizni har bitta suhbatlarimiz o'zimizning oilaviy muammolarimizdan tortib, ilmga, o'sha ishga bog'liq bo'lgan har bitta narsa o'sha tushlik vaqtida dasturxon ustida muhokama qilinardi. Endi hozir dasturxonimizni to'g'ri bo'shab qolgan. Bu narsa har doim sezilib turadi. Bu ustozimiz o'rnini hech bir narsa bilan to'ldirib bo'lmaydi. Har birimizni farzandlarimizni ismidan tortib, ularni shu bir xarakteridagi mayda detallarigacha juda yaxshi bilardilar. Bizdan ko'ra bizi farzandlarimiz bilan ustozimiz ko'proq yaxshi munosabat o'rnatgandilarda, ularni o'sha tarbiyasi bilan ham o'zlari kerak bo'lsa shug'ullanardilar. Adajon hayotga juda chanqoq inson edilar. Dilkash inson.
hayotdan zavq olib yashaydigan inson edilar. Vafotlaridan keyin shu oilaviy tushgan suratlarimizni ko'rib, bir e'tiborga olmagan bitta jihatga nazarim tushdi. U ham bo'lsa ko'zlari porlab turardi. Qalblar yashnab turgan rasmlar hayotga juda chanqoq edi. Adajonim shu xastalik paytlari so'nggi nafaslargacha yonlarida bo'lishga harakat qildim. Farzand sifatida umrlarini so'nggi nafaslarigacha yashashni istagan edilar, chunki ularning rejalari juda ko'p edi. Ustoz Mamatqul Jo'rayev o'zbek folklorshunosligi maktabining ko'zga ko'ringan vakillaridan biri sifatida ko'p yillardan buyon xalqimizning milliy an'analari va boy folklor merosini qunt bilan to'plab ilmiy tadqiq qilishda samarali ulush qo'shgan edi. Mamatqul Jo'rayevni butun ijodiga nazar tashlasangiz, unda shu folklorshunoslikning qaysi bir muammolik, qaysi bir u qadar yaxshi tadqiq qilinmagan sohalar bo'lsa, hammasiga bevosita murojaat qilgan va bevosita tadqiq, tahlil va targ'ib qilgan katta olim edi. Mamatqul Jo'rayev shu o'zbek folklorshunosligida o'zbek mifologiyasi deyilgan bir katta dunyoni juda yaxshi o'rgangan va tadqiq qilgan. Uni nomzodlik dissertatsiyasida ham mana shu jihatlar doktorlik dissertatsiyasida ham juda ham chiroyli bir shakllarda folklordagi ramzlar, folklordagi turli xil obrazlar va boshqalarini tahlil qilgan. Men alohida ta'kidlashni xohlardimki, Mamatqul 1978-yilda Toshkent davlat universitetini o'sha paytdagi bitirishida tilshunoslik, o'zbek tilshunosligi bo'yicha diplom ishini yoqlagan. Marhum professor Karim Nazarov rahbarligida. Undan keyin uni juda chiroyli yoqlab, juda alo baholangan bir ishni dastlab boshlagan va o'zbek tili adabiyoti o'sha paytdagi Fanlar akademiyasini institutiga ishga kelganda ham dastlab bitirib, bevosita yana til yo'nalishida ish boshlagan. Xususan nutq madaniyati degan bir bo'lim bo'lardi o'sha paytda. Bu bo'limni rahbari marhum professor Ernisak Begmatov edi. Bu yerda ishini davom ettirgan. Men buni keltirishdan maqsadim shuki, Mamatqul Jo'rayev umuman so'z dunyosini, til dunyosini o'sha dastlab bolaligidan, talabaligidan va ilmiy faoliyatini eng boshlaridan shu so'z bilan kirib kelgan fanga va keyinchalik uni haqiqiy ma'nodagi o'sha ajdodlari, haqiqiy ma'nodagi o'sha Buxoroni Qorako'lidagi folklor bilan bog'liq bo'lgan juda katta bir o'rnaklar hokazolar buni bevosita folklorga yetaklagan. O'zbek folklorshunosligi nisbatan yosh boshqa sohalardan, chunki o'tgan asrning 20-chi yillaridan keyin boshlangan bo'lsa, aytish mumkinki, bizda 5 avlod folklorshunoslari yetishib chiqdi. Birinchi avlod mana o'zbek folklorshunosining asoschisi Hoji Zarif bo'lgan bo'lsa, u kishining avlodlarining zimmasiga o'zbek folklori namunalarini yig'ib olish, yig'ilgan namunalarning eng yaxshilarini e'lon qilish, so'zbasi yozish bo'lsa, ikkinchi avlod va shu ishni davom ettirib va bu nashrlarni ommaviy nashrlarga katta nashrlarni amalga oshirish edi. Chunki masalan shu o'zbek xalq ijodi 38 tomligi bevosita birinchi, ikkinchi, uchinchi avlodning mevasi sifatida aytish mumkinki, keyingi to'rtinchi avlod bu bevosita o'sha Mamatqul Jo'rayev taalluqli bizning avlodimiz deb aytish mumkinki, bugun 5-chi avlod, yangi avlod kirib keldi. Mamatqul Jo'rayev bilan shu dastlabki tanishuvlarimiz hech yodimdan chiqmaydi. Ustoz shu adashmasam 1998-yillar chamasi edi. Birinchi bo'lib turib o'sha davrda folklor yo'nalishda ishlayotgan ustozlardan biri Bahodir Sarimsoqovning oldiga kirib, o'zbek marosim folklorga oid kitoblarni so'raganda, bu yo'nalishda ishlayotgan mutaxassislar sifatida Mamatqul akani ham tavsiya qilgan edi. Keyinchalik bizning hamkorligimiz juda ham o'ziga xos tariqasida bo'ldi. Biz yaqin do'stga aylandik. Mamatqul aka bilan bir necha marotaba ilmiy, etnografik, folkloristik ekspeditsiyalarga yurdik. Shulardan biri 2001-yilda Boysun hududi jahon nomoddiy yodgorliklari durdonasi sifatida e'tirof qilingandan keyin Boysunda
UNESCO tomonidan xalqaro ekspertizalar tashkil qilindi va bir necha marotaba biz Mamat Qulaka bilan birgalikda mana shu ekspertizalarda ishtirok qildik. Va ishtirok jarayonida Mamat Qulakaning shaxsiy o'sha qanchalik insoniylik xususiyatlarini yoki odamgarchilik va ilm fanga bo'lgan munosabatlarini va xalqning milliy qadriyatlar, an'analarga bo'lgan munosabatlarini yaqindan bir tanishishga muvaffaq bo'ldim. Mamatqul Jo'rayevdan men ustozga bo'lgan hurmat, ehtiromning namunasini ko'rganman. Marhum ustozimiz akademik To'ra Mirzayevning xotirasi munosabati bilan domla ikkita juda katta kitob tayyorladilar. O'sha ustoz haqidagi dil so'zlaridan bevosita guvoh bo'lganim o'sha ilmiy seminarlarda folklorshunoslik mutaxassislik bo'yicha imtihon topshirayotgan paytda shu ustozga bo'lgan muomalalarda men hayron qolganman. Hattoki bir fikr mulohazalar bo'lsa hamki birdaniga dab durustdan atmasdan ustoz ruxsat bersangiz menda shunday fikr bor. Yoki domlaning qaysidir ma'noda bir domla bilan bahs munozaraga kirishmoqchi bo'lsalar ham nihoyatda odob bilan, kamtarlik bilan, eng muhimi xijolatlik bilan domlaga murojaat qilardilar. Mamatqul Jo'rayevdan biz bag'ri kenglikni ham o'rgandik. Dissertatsiya himoya qilishdan oldin mutaxassislik bo'yicha imtihon topshirishga to'g'ri keladi. O'sha mutaxassislik bo'yicha topshirilgan imtihonda qaysidir savolga o'sha tadqiqotchi qiynalib qolsa, ustoz bilib-bilmaganga olib yo'nalish berardilar. Yoki bir qo'shimcha savol berib, o'sha tadqiqotchini imkon qadar qo'llab-quvvatlashga harakat qiladilar. Lekin ayni paytda halollik borasida, qat'iyat borasida ham o'rnak edilar. 1956-yil 1-oktyabrda Buxoro viloyatining Qorako'l tumanida tug'ilgan Mamatqul Jo'rayev 1978-yil Toshkent davlat universiteti, ya'ni hozirgi O'zbekiston milliy universitetini tamomlaydi. 1987-yil filologiya fanlari nomzodi, 1997-yil filologiya fanlari doktori ilmiy darajasini olgan ijodkor, sehrli raqamlar siri, o'zbek xalq ertaklarida sehrli raqamlar, el desa Navoiyni, Navruz, ipak yo'li afsonalari, o'zbek xalq taqvimi va mifologik afsonalar, o'zbek xalq samoviy afsonalari, oy oldida bir yulduz, mif, folklor va adabiyot singari 30 dan ortiq monografiya va kitoblarni chop ettirdi. Yana bir jihat, ijodkorning vafotidan oldin nashrdan chiqargan bir nechta kitoblari ham ko'plab o'quvchilar tomonidan iliq kutib olindi va bu asarlari bilan ko'pchilik ustoz, hamkasb, safdoshlarining e'tirofiga sazovor bo'ldi. Mamatqul Jo'rayevni folklor bo'yicha qilgan ishlarini sof ilmiy tadqiqot ishlarini o'zi juda katta bir xirmon. Uni bundan tashqari, tadqiqotlardan tashqari o'zbek xalq og'zaki ijodi namunalarini to'plash, tahlil qilish, tafsif qilish masalalarida juda katta ishlarini amalga oshirgan olim edi. Mamatqul Jo'rayev olim, ayni paytda katta fan targ'ibotchisi, katta fan tashkilotchisi va juda ham katta o'sha o'zbek folklorshunoslikda jiddiy iz qoldirgan olimlardan bittasi. Mamatqul Jo'rayev shu o'zbek folkloristikasida baxshichilik deymizmi, termachilik deymizmi, dostonchilik deymizmi, butun sohalarni deyarli barchasini qamragan va doimiy ravishda uni tadqiq qilishdan charchamagan olim. 2001-yil atoqli folklorshunos Omonulla Madayevning maslahatlari bilan O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi O'zbek tili va adabiyoti instituti folklor bo'limiga yo'l olganman va Mamatqul Jo'rayev bilan uchrashganman. İlk uchrashganimda domla haqida juda ham taassurotlarim boshqacha edi.
Yani o kişini görgenimde juda qattiq qo'l, bari qattiqroq odam deb tasavvur qilganman. Çünkü folklor sohasida faoliyat olib borayotgan olimlar haqida faqat kitoblardagina o'qir edim. Televizor va matbuotlar orqali tanir edim. Shu kundan boshlab biz Mamatqul Jo'rayev bilan o'tirib ilm sohasidagi o'zgarishlar, yangiliklar, izlanishlar haqida juda ko'p gaplashdik, suhbatlashdik va Amanullo Madayev ustozimizni bir gaplarini yodga oldik. Domla aytardilar, folklorshunos olim bo'lish uchun folklorshunoslik sohasida qora ishni eplab bilish kerak. Shu qora ishni eplagan insongina folklorshunos olim bo'la oladi derdilar-da. Shunda men hayron bo'lganman. Qora ish degani nimani tushunsa bo'lar ekan? Bu nima degani ekan deb hayron bo'lib Domladan so'radim. Shunda Mamatqul aka aytdilar, jilmayib, chiroyli bir bag'ri kenglik bilan o'tirib, Latifaxon, siz ilmga qadam bosdingiz. Folklorshunos olim bo'lmoqchi ekansiz. Sizni men tekshirib ko'rishim uchun va mavzu berishim uchun avvalambor qaysi janrga sizni qiziqishingiz bor? O'shani men tekshirib ko'rishim kerak dedilar. Va rahmatli domlamiz To'ra Mirzayevich Mamatqul aka uchalamiz o'tirib anketa so'rovnomalarini tuzdik. Anketa so'rovnomasida juda ham ko'p savollar bor edi. Bu savollar hammasi folklorshunoslikka oid bo'lgan janrlar, ya'ni xalq og'iz ijodi namunalari edi. Va shu namunalarni yig'ib terib xalq og'zidan yozib kelishimni menga buyurdilar. Men bu anketa so'rovnomalari asosida folklorshunoslik ya'ni ilmiy ekspeditsiyasini uyushtirdim. 2 yillik folklorshunoslik ekspeditsiyasi davomida Surxon vohasini har bitta chekka qishloqlarida, har bitta tumanlarida yurib, to'ymi, hashammi, o'lim, yana motam marosimlarimi, hattoki folbinlarga ham yubordilar. Chunki folbinlar xalqni yig'aydigan va xalqni eng ko'p yig'laydigan joyi ham shu folbinlarning makoni ekan. Hech qachon bormaganman, hech qachon ko'rmagan qishloqlarimga ham borishga majbur bo'ldim, chunki men folklorshunoslik sohasiga juda ham qiziqqan edim. 2 yil mobaynida ekspeditsiyada yurib, juda ham ko'p materiallar yig'dim va o'sha materiallarim asosida ustozim bilan ilk bor to'plamni nashr qildik va o'sha to'plam menga bir katta bir motivatsiya bo'ldi desam xato bo'lmaydi. O'zbek etnofolkloristikasini rivojlantirgan, ma'lum bir yuksak holatga yetkazib bergan olim sifatida Mamatqul Jo'rayevni tilga olish kerak bo'ladi-ki, chunki Mamatqul Jo'rayevning bevosita tadqiqotlari etnofolkloristik yo'nalishda bo'ldi. 1973 yil u kishi universitetga kirgan bo'lsa, 78 yil tamom bo'lgan bo'lsa, biz orqama ketin u kishi bilan birga shu Milliy universitetni tamomlaganmiz va orqama ketin shu Fanlar akademiyasiga ishga kelganmiz. Va biz bevosita o'sha Mamatqul Jo'rayevning barcha yutuqlari, barcha tadqiqotlari masalan meni ko'z o'ngimda bo'ldi deb aytishim mumkin. Agar olim sifatida, folklorshunos sifatida Mamatqul Jo'rayevning qilgan yangiliklari nimadan iborat edi deydigan bo'lsak, shu aytish mumkinki, o'sha dastlabki ishi o'sha sehrli raqamlar bo'ladigan bo'lsa, o'sha o'zbek folkloridagi sehrli raqamlarning o'rni, badiiy qimmati, semantikasiga bag'ishlangan bo'lsa va undan keyingi doktorlik ishi bevosita samoviy afsonalarning tadqiqiga bag'ishlangan edi va bu ikkalasi ham mana shu sohalardagi butun manbalarni yig'ib va o'zigacha bo'lgan tadqiqot yo'nalishlarini yangi bosqichga ko'targanligini ko'rishimiz mumkin. U o'zbek xalq og'zaki nasri janrlarini tasnif qilishning ilmiy mezonlarini ishlab chiqdi. Ayniqsa o'zbek folklorida mifologiya va uning epik sujetlar genezisida tutgan o'rni, ertak badiiyati va epik sujetlar tipologiyasi, xalq taqvimi va u bilan bog'liq folklor janrlari, afsona va rivoyatlarga bag'ishlangan fundamental tadqiqotlari bilan o'zbek folklorshunosligining nazariy ufqlarini kengaytirishda ishtirok etgan edi.
olimni nafaqat respublikamizda, balki uning sarhadlaridan tashqarida ham yaxshi bilishadi. Jumladan Rossiya, Amerika, Janubiy Koreya, Germaniya singari qator davlatlarda uning hamkasb shogirdlari bor. Uning bir qancha shogirdlari O'zbekistonda, hatto tashqarida, mamlakatdan tashqarida ham Mamat Xo'jayevning juda ko'p shogirdlari mavjud. Men bittasini eslaydigan bo'lsam, bu biz institutda O xonim deyardik, Janubiy Koreyalik bir tadqiqotchi. Shu Janubiy Koreya Karis xalqini Jumong degan qahramonlik dostonini o'zbek qahramonlik dostoni Alpomish bilan solishtirib, buning uchun o'zbekchani o'rganib, juda katta bir doktorlik dissertatsiyasini amalga oshirgan bevosita Mamat Xo'jayev rahbarligida. Gabriella Keller degan germaniyalik bir folklor bilan shug'ullanib yuradigan, hobbi sifatida shug'ullanib yuradigan bir xonim bor. Bu kishi o'tgan yil 80-ga kirgan ayol, olim. Gabriella Keller bilan birgalikda dotsent Xurram Rahimov va Mamatqul hamda Keller xonim uchalari birgalikda ikki jildlik o'zbek sehrli ertaklarini tipologik katalogini yaratishdi va shu o'tgan yili Germaniyada bu bosilib chiqdi. Va mana shu ishda ham masalan Xurram Rahimov va Gabriella Keller to'plash va hokazo shug'ullangan bo'lsa, Mamatqul Jo'rayev O'zbekistonda shu folklor, xususan ertaklarni o'rganilishini historiografiyasi, tarixini tahlil va juda ham nima qilib tadqiq qilib yozgan katta juda katta maqolasi bor bu kitobda. Olimning folklor shunos sifatidagi faoliyati uch asosiy yo'nalishni qamragandi. Birinchisi, rang-barang janrdagi xalq og'zaki badiiy ijodi namunalarini yozib olib arxivlashtirish. Ikkinchisi, to'plangan folklor asarlarining ommaviy va ilmiy nashrlarini tayyorlab, chop ettirish. Uchinchisi, xalq ijodining dolzarb muammolari yuzasidan fundamental ilmiy tadqiqotlar olib borish. Mamatqul Jo'rayev o'z ijodiy faoliyatining asosiy qismini o'zbek xalq nasri namunalarini to'plash va tadqiq qilish, keng ommalashtirishdek mashaqqatli ishga bag'ishida etib, shu zahmatkashligi tufayli folklorshunosligimizda o'zbek xalq nasri janrlarini tarixiy, qiyosiy hamda struktural tipologik usulda o'rganish bo'yicha o'ziga xos yo'nalishni shakllantira olgandi. Yuqori malakali folklorshunos kadrlar tayyorlash ishiga munosib hissa qo'shdi. Olim mif, afsona, rivoyat, ertak kabi epik janrlarning genezisi, tabiati, tasnifi, badiiyati masalalariga doir teran tadqiqotlar yaratib, o'zbek xalq nasri yo'nalishida bajarilgan ilmiy tadqiqotlar salmog'ini boyitdi. Sehrli raqamlar ham, samoviy afsonalar ham bevosita fundamental tadqiq etilgan emas edi Mamatqul Jo'rayevgacha. Va bu nafaqat tadqiq etdi va keyingi ishlarida davom ettirib, o'zini shogirdlariga bir yo'nalish sifatida bu yo'nalishlarni yanada chuqurlashtirishga imkoniyat ochib berdi. Nashr ishlari haqida gapiradigan bo'lsak, o'zbek xalq ijodi 38 tomligidan keyin o'sha Hodi Zarifning, Ustoz To'ramirzayevning, Asqar Musaqilovlarning orzusi bo'lgan o'zbek xalq ijodi yodgorliklari 100 tomligi, masalan o'sha butun g'oyalarini anaqalarini ustozimiz To'ramirzayev ishlab bergan bo'lsalar va buni bevosita amalga oshirish ishiga shu Mamatqul Jo'rayev rahbarlik qilganligini aytib o'tish kerak bo'ladi. Ustoz olim Mamatqul Jo'rayev o'zining asotirlar tahliliga doir tadqiqotlari bilan folklorshunoslikka o'zbek mifologiyasi tushunchasi va atamasini olib kirdi. O'zbek mifologiyasining qadimiy asoslari, rivojlanish tamoyillari, folklorshunoslikdagi mifologik, ritual mifologik, neomifologik maktablarining o'ziga xosligi va konsepsiyalari, mifologiyaning folklor hamda badiiy adabiyot rivojidagi o'rni, mifologik sujet, motiv va obrazlar, o'zbek adabiyotidagi mifologizmlarni o'rganishga doir keng ko'lamli tadqiqotlari bilan
Chuqur bilimga ega mifshunos olim sifatida ham e'tirofga sazovor bo'lgandi. Mustaqillikkacha bo'lgan folklorshunoslikning yo'nalishlari bor. Mustaqillikdan keyingi folklorshunoslikning yo'nalishlari borki, bu yerda alohida aytib tadqiq etish kerak bo'ladi. Mustaqillikkacha bizda masalan Navruz bayramiga, shamanlik folkloriga diqqat yo'q edi. Chunki bu ma'lum miqdorda tabu bor edi bu yerdagi qatag'on qilingan mavzulardan hisoblanardiki, shu mustaqillikning o'sha 90-yillarda Navruz bo'yicha dastlabki qaror chiqqan bo'lsa nishonlash va bevosita Navruz haqidagi materiallarni o'sha bevosita folklorning asosida turganligini, Navruz bilan bog'liq tasavvurlarni, Navruz qo'shiqlarini, Navruz marosimlarini o'rganish turgan bo'lsa, mana shu ishni dastlabki to'plamni shu ustozimiz To'ramirzayev bilan birga Nomatul Jo'rayev shu Navruz qo'shiqlarini to'plab nashr ettirdi. Bu keyingi nashrlar uchun asos bo'lganligini ta'kidlash kerakki, chunki Navruz qo'shiqlarini jamlab, yig'ib nashr qilingan ish birinchi mana shu to'plam hisoblanadi. Va undan keyingi masalan Navruz haqidagi tadqiqotlarini alohida kitoblar sifatida nashr ettirdi. Chunki Navruz marosimlari, bu marosimlardagi udumlar, aytimlarning hammasi o'sha Mamatqul Jo'rayevning bevosita o'sha tadqiqotlari. Keyin Navruz bevosita taqvim bilan bog'liq bo'lganligi uchun ham Qambar to'g'al, Hulkar to'g'al va boshqa yil bilan bog'liq aytimlar, qo'shiqlar, marosimlarni ham shu Mamatqul Jo'rayevning tadqiqotlarida ko'rishimiz mumkin va uning shogirdlarining ishlarida bu yo'nalishni davom etganligini kuzatish mumkin. O'zbek folklorshunosi nafaqat o'zbek folklorshunosi, dunyo folklorida eng qadimiy afsonalardan hisoblanadiki, shu koinotning paydo bo'lishi, osmon yoritqichlarining o'rni, ularning aylanish tartibi bu har bir xalqda deyarli u yoki bu darajada saqlanib qolgan. Bizda mana masalan yaqingacha o'sha 90-yillargacha o'zbek mifologiyasi bormi yo'qmi degan bahs yurardi hattoki. Mana shu samoviy afsonalarning o'rganilishi bizning o'sha osmon yoritqichlari bilan bog'liq xalqimizning qarashlari, mifologik tasavvurlari, afsonalari, aytimlarini bevosita o'sha tizimli o'rganishga asos bo'ladigan tadqiqot bo'lganligini aytish kerakki, u masalan Mamatqul Jo'rayevning o'zbek folklorshunosligiga qo'shgan munosib hissasi sifatida baholanishi kerak. Muborak manbalarda ilmiga ixlos bilan amal qilgan olimlar najot topish haqida gapiriladi. Meni nazarimda Mamatqul akada shunday bir fazilat bor edi. Ilmiga ixlos bilan amal qilar edi. Chin ma'noda fanning fidoyisi edi u kishi. Ustoz bilan oxirgi marta bo'lgan suhbatimiz hali ham esimda. Xalqaro o'sha shartnoma asosida universitetimizga tashrif buyurgan afg'onistonlik tadqiqotchilardan bir nechtasini ustozning huzuriga olib bordim. Ular Afg'onistondagi o'zbek folklori haqida tadqiqot olib bormoqchi bo'lgan ilmiy izlanuvchilar edi. Domlaning o'sha yerda Afg'onistondagi o'zbek folklori haqidagi u kishidan eshitgan ma'lumotlarimni hali ham eslayman. Hattoki kelgan tadqiqotchilar ham hayron qarab qolishdi. Va Domla bu juda ham xayrli ish ekanligini, albatta qo'llaridan kelgancha yordam berishlarini, yo'l yo'riq ko'rsatishlarini aytishdi va o'sha mehmonlar nihoyatda xursand bo'lib ketishdi. Bugun olim hayot bo'lganida 65 yoshni o'z oilasi bag'rida kutib olar edi. Folklor shunosligimizning ziyoli darg'alaridan biri ustoz Mamatqul Jo'rayev hozir oramizda bo'lmasa-da, uning xotirasi mangulikka bitilajak va kelajak avlod shunday ulug' insonlar diyorimizda yashab o'tganligidan faxrlanib yurishsa, ne ajab.